Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Avvalgi video lavhalarimizda Shohruxxon va Asal Shodiyeva rekord o'rnatgani haqida ma'lumotlar taqdim etgan edik. Ushbu rekordni Million jamoasi yangiladi. Million jamoasining 2019-yil aprel oyidagi konsert dasturi YouTube'da ekran yuzini ko'rdi. Uzoq kutilgan konsert dasturi muxlislari tomonidan rekord darajada ko'rildi. Ya'ni 30-oktyabr kuni kech 22:00 da taqdim etilgan konsert dasturi mana bugunga qadar 3,643,330 marotaba ko'rilgan. Undan 86,601 kishiga yoqqan, 10,090 kishiga yoqmagan. Kommentariyada esa 19,157 inson o'z fikrini bildirgan. Bugun 48 soat bo'lguniga qadar albatta 4 milliondan oshib ketish ehtimoli yuqori. Nima ham derdik, bizda ham million darajada ko'riladigan konsert dasturlari, shuningdek jamoalarning kulguli chiqishlari ham ko'payib bormoqda. Bu albatta konsert dasturlarining sifatli darajada o'tishidan dalolatdir. Biz esa kanalimiz nomidan shunday rekordlar tez-tez yangilanib turishiga tilakdoshmiz. Kanalimizni kuzating va yulduzlar hayotidagi eng so'nggi yangiliklardan xabardor bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.